Assalomu alaykum, aka yaxshimisiz? Savolimiz bor edi. Hozirgi kunda O'zbekistondagi eng global muammo nimada? Mana menda, aka. Nimaga? Nosim qolmagan nos topolmayapman. Yo'q, akajon, biz global muammolar haqida gaplashamiz. Boshqa. Assalomu alaykum, aka yaxshimisiz? Hozirgi kunda O'zbekistondagi eng global muammo nimada? Magazinlarda, aka. Nimaga? Hech qaysi magazinda nos yo'q, nosim qolmagan topolmayapman.